assalomu alaykum opa singillar kanalimga xush kelibsiz bugun men sizlarga boychechak salatini ko'rsatmoqchiman buning uchun bizlarga dudlangan kolbasa hammasini somoncha shaklda to'g'raymiz dudlangan pishloq dudlangan tovuq go'shti bodring konservalangan jo'xori qo'ziqorin to'ralgan chesnok tabga ko'ra muruch ozgina to'ralgan ukrop va uch osh qoshiq mayonez solamiz va yaxshilab aralashtiramiz tayyor bo'lgan salatimizni o'n o'n besh daqiqaga muzlatgichga qo'yib qo'yamiz mana mana shunaqa qilib yasatib oldim chetlariga chipslardan qo'yib chiqdim xuddi boy boychechakka o'xshatib chipslarni e, salatda yeyishdan oldin ustiga maydalab maydalab sepib chiqasizlar juda ham mazali salat bo'ladi keyingi videolarda uchrashguncha xayr omon bo'linglar